Abdullah ibn Jahsh. Abdullah ibn Jahsh ibn Riyob ibn Yamar ibn Sabra ibn Murra ibn Kabir ibn Ghanim radhiyallohu anhu Muhammad sallallohu alayhi va sallam ammalarining o'g'li va rafiqalari Zaynab bin Jahsh radhiyallohu anhoning akasi. Ukasi Abu Ahmad ibn Jahsh radhiyallohu anhu muhojir sahobiy. Opasi Hamna bin Jahsh yana bir sahobiy Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhuning turmush o'rtog'i bo'lgan. Hadis kitoblari va tarixiy manbalarda Mus'ab radhiyallohu anhuga vafotidan so'ng Al-Mujadda fillahi, ya'ni Alloh yo'lida kesilgan degan laqab berilgani keltiriladi. Buning sababi Uhud kuni shahid bo'lgani va jangda mushriklardan biri uning burun va quloqlarini kesib olganidir. Abdulloh ibn Jahsh radhiyallohu anhuning onasi Umayma bint Abdulmuttalib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga amma bo'lgan. Sira kitoblarining barchasida Abdulloh ibn Jahsh radhiyallohu anhu peshqadamlar qatorida. Makka shahrida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va ilk sahobiylarning Arqam ibn Abul Arqam hovlisida to'plana boshlashlaridan ilgari islomni qabul qilgani qayd etilgan. Musulmonlar Habashistonga birinchi marta hijrat qilganda Abdulloh ibn Jahsh radhiyallohu anhu Ukasi Abu Ahmad va Ubaydulloh, opasi Hamna bin Jahsh, singlisi Zaynab bin Jahsh va ukasi Ubaydullohning ayoli Ummu Habibalar bilan yo'lga otlanadi. Habashistonda ukalaridan biri Ubaydulloh ibn Jahsh nasroniylikni qabul qiladi va o'sha yerda vafot etadi. Undan beva qolgan Ummu Habibaga keyinchalik Rasululloh uylanadilar. Madinaga hijrat qilgach, Abdulloh ibn Jahsh radhiyallohu anhu U yerda ansorlardan Osim ibn Sobitning uyidan qo'nim topdi. Hijrat qilganini eshitgan mushriklar uning Makkadagi katta uyini sotib yubordilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abdulloh ibn Jahsh radhiyallohu anhuga Alloh undan yaxshirog'ini berishini so'rab duo qiladilar. Abdulloh ibn Jahsh radhiyallohu anhu musulmon bo'lganidan so'ng islom dini uchun ko'p jon kuydirdi. Tarixiy manbalarda islom tarixidagi birinchi sariya Rasululloh qatnashmagan harbiy harakatlar aynan Abdulloh ibn Jahsh boshchiligida yuz bergani qayd etilgan. Hijratning 2-chi yili Rajab oyida bo'lib o'tgan mazkur sariyadan ko'zlangan asosiy maqsad Quraysh karvonlarini kuzatish va ular haqida ma'lumot yig'ish edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam muhojir sahobiylardan 8 kishini tanlab oldilar. Va Abdulloh radhiyallohu anhu ularga boshliq etib tayinladilar. Sahobiylar ko'zlangan joyga yetib borib, Shomdan kelayotgan Quraysh karvonini kuzatadilar va o'zaro kelishib, hujum qilishga qaror qiladilar. Ular karvonni egallab, undagi 2 kishini asir olib, Madinaga mamnun holda qaytadilar. Biroq Rasululloh sallallohu alayhi va sallam maqtash o'rniga qattiq qo'ydilar va uzoq vaqt sariya ishtirokchilarini o'zlaridan chetlatib qo'ydilar. Olib kelgan o'ljalarni ham qabul qilmadilar. Chunki ularga urushish buyurilmagan. Buning ustiga Rajab urush qilish, qon to'kish harom qilingan oylardan edi. Shunda bir muddat o'tib, Alloh taolo Abdulloh ibn Jahsh boshchiligidagi sahobiylar ishini oqlab, quyidagi oyatni nozil qiladi. Sizdan Shahri Haromda jang qilish hukmi haqida so'ramoqdalar. Ayting, unda jang qilish katta gunohdir. Lekin Odamlarni Alloh yo'lidan qaytarish, unga kufr keltirish va hojilarni Masjidi Haromdan to'sish hamda aholisini quvib chiqarish Alloh nazdida ulardan ham kattaroq gunohdir. Fitna esa qotillikdan ham kattaroq gunohdir. Baqara surasi 217-oyat. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ular olib kelgan o'ljaning 5dan 1 qismini qabul qildilar. Manbalarda qayd etilishicha Abdulloh ibn Jahsh tomonidan Payg'ambar alayhisalomga o'ljaning 5dan 1 qismi berilishi ham islom tarixida bu turdagi ilk taqsim edi. Chunki bu paytda hali agar Allohga va ajrim kuni ikki qo'shin to'qnashgan kuni bandamiz Muhammadga nozil qilgan narsamiz, oyatlar, farishtalar, g'alabaga iymon keltirgan bo'lsangiz, bilib qo'yingizki, o'lja qilib olgan narsalaringizning 5dan 1i Allohga, Rasulga qarindoshlari, yetimlar, miskinlar va musofirlarga tegishlidir. Alloh har narsaga qodirdir. Anfal surasi 41-chi oyati nozil bo'lmagan edi. Abdulloh ibn Jahsh radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan
Badr jangida qatnashgan. Hijriy 3-chi, milodiy 625-chi yil Shavvol oyining 7-chi sanasi shanba kuni bo'lib o'tgan Uhud jangida esa shahid bo'lgan. Sa'd ibn Abu Waqqos roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisga ko'ra, jang arafasida Abdulloh ibn Jahsh Sa'd ibn Abu Waqqosga "Kel, duo qilamiz," dedi. Shunda Sa'd roziyallohu anhu va Abdulloh roziyallohu anhular Badr jangida o'ziga kuchli dushman uchrashi va shahid bo'lishlarini so'raydilar. Dar haqiqat, Abdulloh ibn Jahsh Abul Hakam ibn Ahnas ibn Shariq Saqofiy ismli mushrik qo'lida halok bo'ladi. Hadislarda keltirilishicha, jang paytida Abdulloh ibn Jahshning qilichi sinib qoladi. Shunda payg'ambar alayhissalom unga xurmo shoxini tutqazadilar. Abdulloh ibn Jahsh roziyallohu anhu Rasulullohning amakalari Hamza roziyallohu anhu bilan bir qabrga dafn etilgan. Hozir uning qabri Uhuddagi Jabalur Rumot kamonchilar tog'i tepaligi yonida joylashgan.